Assalomu alaykum hurmatli do'stlar, mening do'stim A loyihasi bilan yana qarshingizdamiz. Bugun ilon va kapalak haqida bir ajoyib masala aytib bermoqchiman. Kunlardan bir kuni ilon kapalakni quvishni boshlabdi. Bir kun quvibdi, kapalak qochibdi. 2 kun quvibdi, kapalak qochishda davom etibdi. 3 kun quvibdi, kapalak qochishda davom etibdi. Va oxir oqibat holdan toyibdi va ilonga debdiki: "Ilon, to'xta, holdan toydim. Meni yeyishingga roziman, o'ldirishingga roziman. Faqat 3 savolim bor", debdi. İlon ham o'zicha marhamat qildi va aytibdiki: "Bemalol savollaringni berishim mumkin. Nima bo'lgan taqdirda ham baribir endi uchib keta olmaysan", debdi. "Birinchisi, men senga bir yomonlik qildimmi?", debdi. "Ya'ni mendan senga bir yomonlik keldimi?", desa ilon: "Yo'q, sen bir kapalak bo'lsang, qanday qilib men ilonga sen yomonlik qilishim mumkin?" "Tamam. Ikkinchi savolim, ilonlar kapalaklar bilan oziqlanadimi? Seni taomlanish ro'yxatingda kapalak ham bormi, yo'qmi?" desa ilon aytibdi: "Yo'q, biz ilonlar kapalak yemaymiz", desa. "Uchinchi savol, ma unda nega meni 3 kundan beri quvasan? Sababi nima?" desa ilon aytgan ekan: "Menga seni uchishing yoqmaydi. Uchishing yoqmaydi." Hayotda yasharkansiz, do'stlar, ukalar, singillar, sizni yoqtirmaydigan odamlar uchraydi. Ular uchun bir sabab ham bo'lishi shart emas. Gohida sizdagi oddiy bir iqtidor ularda yo'qligi, sizdagi tirishqoqlik ularda yo'qligi, sizdagi qiziqishlar ularda yo'qligi, sizdagi jiddiy jahd ularda yo'qligi uchun ham shunchaki sizni yomon ko'rishlari mumkin. Agar bundaylar bilan qarshilashganda, hayotimiz davomida qarshilasharkanmiz, qarshilashishimiz aniq ekan, nima qilishimiz kerak endi? Men nima qildim masalan? E'tibor qilmaslikka harakat qildim, to'g'ri. Har doim ishga yaramadi. Ular unday odamlarni yo'q deb yashashga ham harakat qilib ko'rdim. Bu ham ishga yaramadi. Oxir bitta ish qildim. U ishga yaradi. Ularni duo qilishni boshladim. Allohim ya Rabbi, aqllarini mukammal qilgin. Farosatlarini mukammal qilgin. Agar ularni taqdirida aqlli bo'lishni, fikrli bo'lishni, dono bo'lishni bitmagan bo'lsang, ularni mendan uzoq qilgin, deb duo qildim. Bir qadar qutulganday bo'ldim. Sizga ham buni tavsiya qilaman. Eng asosiysi, u ilon o'rnida siz bo'lib qolmaslikka diqqat qiling. Kimnidir yomon ko'rayotgan bo'lsangiz, kimgadir hasad qilayotgan bo'lsangiz, unutmangki, u hasad, u boshqaga qozmoqchi bo'lganingiz chuqurlikka bir kun kelib o'zingiz ham tushib qolishingiz mumkin. Yana bir bor takrorlaymiz. Kapalak ilonga 3 savol berdi. "Mendan senga bir yomonlik keldimi?" dedi. Ilon: "Yo'q", dedi. "Ilonlar kapalaklar bilan taomlanadimi?" dedi. Ilon: "Yo'q", dedi. "Uchinchi savolim, nega meni o'ldirmoqchisan, meni yo'q qilmoqchisan?" deganda ilon aytdiki: "Menga sening uchishing yoqmaydi." Sog' bo'ling, keyingi uchrashuvlarda ko'rishguncha.